Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Men yessere ala mu'sirin yesserallahu aleyhi fid dunya vel ahira" diyorlar. Kim dünyada bir qiynalganın ağırını yengil kılsa, onu kıyamette Allah ağırını yengil kılar diyorlar. Yakında bir şu haberini eşittim. Sizlere mi eşitken sizler? Eşitmegeller güçün bir yengilik buladı. Şu Ramazan ayını şerafeti bilen Prezidentimiz 500 nafar bolaga bepul kohlear aparatı ve başka implantlar koyuş için 62 milyard summani ajratdi. Bu degani 2000 nafardan ortiq bola eshita olmaydigan bolaga shu uskuna beriladi, eshitadi. Men buni nimaga aytdim bilasizlarmi? Men vaqfda rahbar bo'lib ishlaganimda Qoraqalpog'istonga xizmat safari bilan bordim. Keyin domlaga aytdimki, o'ta nochor, qiynalgan, nimadir muammosi bo'lgan oilalarga olib kiring dedim. Bitta shunaqasi bor dedi. Olib kirdi, ko'p qavatli uyda yashar ekan. Kirsam bir bola 8-9 yaşar bola, men zohiran o bola aqlan zayıf deb o'yladim. Baqiryapti, chingiryapti, dunyoga sig'mayapti haligi bolacha. Hayron bo'ldim, men aytdim aqlan zayıf ekan bu dedim-da. Keyin buvisi o'tirib, "Ona, nima xizmat bizga? Men shu Toshkentdan keldim, eting bir xizmat bo'lsa, moddiy yordam qilaylik" desam, yig'lavordi birinchisiga, chunki u kutmagan bu bechara. Keyin aytdiki, "Men aytgan narsamni qilib bera olamikin sizlar?" dedi. "Eting" dedim. Dünyanı soramazsizdir ku. İmkan bolsa qilamiz desem. "Mana shu bolamni ko'ryapsizmi?" dedi. "Nabiram" dedi. "Ha" desem. "Shuni qulog'i eshitmaydi" dedi. "Shu bir uskuna bor" dedi. "Shunga pulimiz yetmaydi" dedi. Maktabga boradi, o'qituvchi gapiradi, o'quvchilar gapiradi, eshitmaydi. U eshitmayotganligidan o'zini shunaqa his qilyapti ekan. Dunyoga sig'mayapti u bola. Eshitmayapti, ozgina gapiradi. "Agar" dedi, "shu naushnikini qo'ysak" dedi. Bola o'z-o'ziga keladi. "Bo'ldimi" dedim, "shumi" dedim, "ha" dedi. Domlaga aytdim, "Biletini olib berasiz. Indini sukuni biz ertaga ketamiz. Indini sukuni Toshkentga yetib boradi. Biz Toshkentdan eng zo'rini topib quloqchon olib beramiz" dedik. Keldi haligi kampir bolasi bilan, nabirasi bilan. Kelgan bir joyda sotilar ekan, unaqacha qimmat emas ekan. Olib bersak, haligi ona yig'lab takshikira qilib bizning huzurimizga keldilar. Haligi bolani ko'rsangiz o'ynab kulib o'tiribdi. Nega aytsak bizning gapimizni eshitayapti. Tasavvur qiling, bitta xonadonda shu bolani xursandchiligi buvisini ham xursand qilyapti, onasini ham xursand qilyapti. Hozir 2000 ga yaqin bola, tasavvur qiling, hayotda bor-da respublikada. Shularni xonadoniga shu kirsa, qancha insonlar xursand bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, bu bir namuna, biz uchun ibrat. Biz ham qo'limizdan kelsa, Ramazon oyida ana shunday qiynalayotgan insonlarda mahalla ko'yimiz bo'ladimi? Qarindosh urug'ku, endi bu birinchi o'rinda qilinadigan narsa. Lekin begona insonlar bo'lib agar imkoniyati bor insonlar bo'lsa, Ramazonda mana shu ishlarni qilsak inshaalloh yuqorida aytgandek boshqa oylarga nisbatan savobimiz ko'proq bo'ladi. Nimaga zakotni Ramazonda beradi odamlar? Nima? Ramazondan boshqa vaqt zakot farz bo'lmaydimi? Bo'ladi. Chunki Ramazonda berilishiga bitta zakot farzmi? 70 ta zakotni berganning savobini oladi. Shuning uchun xalqimiz Ramazonni kutib yashaydi.